Samarqandlik 26 yoshli kelinchak 5 yildan buyon qidirilmoqda. Samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmati qidiruv ishlarida yordam berishni so'ramoqda. Tojiyeva Zarnigor Hojiyevna 2015-yilning 22-noyabr kuni soat 5:00 dan 8:00 ga qadar bo'lgan vaqt oralig'ida yashash uyidan noma'lum tomonga chiqib ketib, bedarak yo'qolgan. Tojiyeva Zarnigor Hojiyevna 1994-yilda tug'ilgan. Samarqand tuman Yangi Ariq 1-mahalla fuqarolar yig'inida yashab kelgan. Belgilari: bo'yi 160-170 sm, yuzi avalsimon, ko'z va qoshi qora rangda. O'ng oyog'i tizza oldida qizil kuyish natijasida olgan dog' mavjud. Chap qo'l bilak sohasida 5 sm kesilgan chandiq bor. O'ng qo'l bilak qismida kesishdan chandiq qolgan. O'ng tomon pastki oxirgi tishida sariq metaldan yasalgan tishi mavjud. Mazkur fotosuratlar 5 yil oldin olingan. Ushbu bedarak yo'qolgan shaxs to'g'risida ma'lumot bergan fuqarolarning shaxsi sir tutiladi. Hamkorligingiz uchun oldindan minnatdorchilik bildiramiz.